Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala khayri halki Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Allah subhanahu ve teala'ya bir adet hamdü sanalarımız olsun. Siz bilen bizim bana şu Ramazan'a canımız olmasından, öldürmesinden yetkizdi. Ve bana şu yerde Allah bizi zikrini kılıp cemlenişlikke tavfik verdi. Elhamdülillah, allazi bi ni'amihi tatimmu salihat. Mana bir necha kundan beri taqvoga taalluqli bo'lgan mavzular haqida suhbatlashayotgan bo'lyapmiz. Birinchi suhbatimizda bu Qur'on faqat muttaqin kishilarga to'g'ri yo'l ko'rsatishligini gaplashdik. Kechagi suhbatimizda nima gaplashdik? Ishkimesi de yo'qmi? Ya'ni qo'rquv haqida gaplashdik. Ya'ni qisqacha takrorlashib qoladigan bo'lsak, Alloh taolo hadis qilishda marhamat qildi. Men bir bandaga ikkita qo'rquvni ham bermayman, ikkita xotirjamlikni ham bermayman. Ya'ni unda bitta qo'rquv bo'ladi, bitta xotirjamlik bo'ladi. Agar dunyoda mendan qo'rqib yashagan bo'lsa, oxiratda albatta mendan xotirjam bo'ladi. Va aksincha dunyoda bexavotir mendan qo'rqmasdan yashagan bo'lsa, albatta oxiratda unda xavotir bo'ladi deydi. Mu'min odamda bitta qo'rquv, bitta umid bo'lishligi kerak. Qo'rquv bu Parvardigorda azobidan qo'rquv bo'lsa, umid Parvardigorda kechirimli, g'ofurur rohim zot ekanligidan umidvorlik bo'ladi. Bugun ana shu qalb kasalliklaridan bo'lgan bir kasal haqida gaplashamizki, bu ham taqvoga bevosita bog'liq bo'ladi. Ana shu ikkita romni ham ochib qo'ysanglar, ozgina havo kirar edi. Mana isib ketyapti-da oldi. Bir odam bir joyi og'risa yana tabibga boradi. Shundaymi? Og'rimaguncha bormaydi. Bu kasal bir necha yil burun boshlangan bo'ladi. To insonga alam bermagunicha, og'riqni sezdirmagunicha u kasalda borligini bilmaydi. Og'rigandan keyin tabibga boradi. Bugun mana shunday siz bilan bizni jasadimizni, qalbimizni og'ritmayotgan bir kasal haqida gaplashamizki, ehtimol shunday bir tushuncha bo'lib qolsa kerak sizlarga. Bunaqa kasal ham bormi hali bizda? Bunaqa kasal borligini bilmasangiz, uni tuzatishga kirishamiz. Bu shunday kasalki, juda ko'pchiligimiz bundan g'ofilmiz, beparvomiz. Va deyarli hammaning qalbida bunday kasal bor. Mana o'tgan suhbatda aytdik, Hanzala roziyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning suhbatlarida o'tirgan paytda bir boshqacha holatda bo'ldi. Oilasiga borib, xotini bilan ozgina dunyoda gapini gaplashgandan keyin qalbini o'zgarayotganligini sezyapti. Ya'ni qalbi ozor chekdida Rasulullohning oldiga shikoyat qilib bordi. Bugungi siz bilan gaplashmoqchi bo'lgan mavzuimiz bu mana arab tilida al-ujub deyiladi. O'zbek tiliga o'giradigan bo'lsak, bu kervozlik degani. Kervozlik nima? Kervozlik ana shu kibrda bir kichkinaroq. Ro'barasida turgan odamdan inson albatta o'zini ustun deb biladi. Bir odam chiroyliroq mashina minib kelsa, "Seni mashinang chiroyli bo'lsa, zato meni kuchim ko'proq." Ro'parasidagi odamda puli ko'proq bo'lsa, azato men o'rischani yaxshiroq gapiraman. Albatta sizning ichingizda unda yo'q bo'lgan bir sifat borki, shu sifatdan o'zingizni nima deb bilasiz? Balad deb bilasiz. Zato biz namoz o'qimaganimiz bilan matimiz toza deymiz. Har bir odam o'zini ro'parasidagi odamdan qaysidir bir sohada nima deb biladi? Meni diplomim bor desang kamada. Bu mana shu kervozlik yoki uchib deyiladigan bo'lsa, bu kasalni mana ko'rib chiqamiz. Bu kasal haqida salaf solihlar nima deyshgan? Bu kasalni dorisi qanday bo'ladi? Mana shular haqida gaplashgan bo'lamiz inshaalloh. Kunlarning birida mana o'sha bir avvalgi zamonlarda bir kishi shunday bir Allohga yetishib qolgan valilardan ekanki, rivoyatlarda keladi, ustida doim bulut yurar ekan, uni salqin qilib ustida. Ya Alloh taolo yetishib qolganligidan obtoni to'sib turadigan bulut doim boshida yurar ekan. Kunlarning birida shu odam ko'chada ustida buluti bilan ketayotsa, boshqa bir odam o'tirib, bir nariga odam sal bir nomi chiqqanroq bir avtoritetroq odam ekanda ko'rib havas qildi. Ustida buluti bor ekan. Xudoga yetishib qolgan odam ekan. Ke şu yaxshi odam orqasidan ozgina yuray, menga ham shuni yaxshiligidan yuqsa ajalmas debdi-da orqasidan ergashibdi. Ustida buluti bor bo'lgan kishi
Qarasa orqasida shaharda o'ziga ko'zga ko'ringan hurmatli bo'lgan odam yetishib kelyapti. Ha, debdi. Bal xudo bir zuvolam katta uzib qo'yganda mana shular orqamdan nima qilyapti? Yetishib kelyapti, o'ziga ozgina baho berib qo'yibdi. Ketayotgan odam bulut egasi o'nga burilibdi, bulut egasi shopga orqasidan ergashgan chopga o'tibdi, bulut orqadagi odamdan yetishib ketib qoldi. Ya'ni shu kungacha oldidagi odam o'ziga baho bermasdan, o'zini kamtar olib tutib yurgan paytda bulut yurdi ustida, o'ziga bir marta baho berib qo'yganda, mana shu rivoyatda kelishicha bulut orqadagi odamdan ketib qoldi. Mana aytilarchi, kimimizda shu sifat yo'q. Albatta, ro'paramizda turgan odamdan o'zimizni qaysidir bir sohada nima deymiz? 100 ta sifatdan 99 tasi bor unda. Lekin bittasidagi bittasi yo'q. O'sha bitta sifatni o'zingizni nima deb bilasiz? Ustun deb bilasiz. Bu sifati bor odam, o'zini boshqalardan ustun deb biladigan odamda taqvo degan sifatni bo'lishiga nihoyatda qiyin bo'ladi. Ulamolardan so'rashganki, qaysi bir kishi taqvoli bo'la oladi, muttaqinlardan bo'la oladi desa, aytarkanki, ular ro'parasida turgan odamni shu odam Allohning huzurida mendan ko'ra azroq bo'lsa kerak deb o'zini kamtarroq tutgan odam taqvoli emas. Shu odam taqvoli bo'lishlikka yaraydi. Ikkita qo'li bo'lsa yana boksyor degani emas. Ya'ni boks o'ynasa shu ikkita qo'li bor odam o'yna oladi degan. Yaraydi shu degani. Ro'parasida turgan odamdan o'zini kamtarroq olishlik sifatiga ega bo'lgan odamda taqvoli bo'lishlikka imkoniyati bor bo'ladi. Mutarrof ibn Abdulloh aytadi, kechasi bilan ibodat qilib, qiyomillayilda turib uxlamasdan, kunduzi men kechqurun qiyomillayilda turdim deb o'zimga katta baho berib yurganimdan ko'ra, uxlab qolib, ertaman turib pushaymon yeb yurganim yaxshi deydi. Biz 6 kunda xatmini tugatdik. Endi masjidga tarovatga chiqmasangiz ham bo'laveradi. Undan ko'ra chiqmang edi o'sha tarovatga. O'sha xatmida turmang edi. Agar mana shu turganligingizni pesh qilib, mana shu turgan sifatingiz bilan o'zingizni boshqaradan kelar, ya'ni 3 kunda tugatadigan mashqlarimiz bor mana. Haqiqatan unda turishlikka quvvat kerak, bu jasadda ham, qalbda ham quvvat kerak. Turdida endi nima qilib qo'yapti? Mana biz deyapti, 3 kunda xatm qildi, chidab turiberdi deyapti. Abdulloh ibn Mutarrof aytayaptiki, kechqurun qiyomatlarga turaman deb uxlab qolgan deydi. Ettaman turib, istikana turolmayapman deganim yaxshi deydi. Kechasi bilan namoz o'qib qo'yib, o'zimdan xotirjam bo'lib yurgandan ko'ra deydi. E'tibor beringlar, juda og'ir gap bu. Bomdodda masjidda o'qib qo'ydingizda, nima yurasiz? Buroga aytmaysiz, lekin o'zingizdan ozgina o'qasiz, xotirjam, davolmay bo'lib qolasiz. Hali Alloh biladi, birodarlar, u bomdodingizni Alloh qabul qildimi yoki shunda kasal bor ekan biz ichimizda. Kim aytadi menda yo'q shu sifat? Farishta qolmaydimi unda? Oysha roziyallohu anhodan so'rashdi. Ya umul mu'minin, mata a'lamu anni muhsin? Men muhsin, yaxshi inson ekanligimni qayoqdan bilaman? Deganda Oysha onam aytdiki, o'zingni yomon odamligingni bilsanglar yaxshi odam bo'laverasan. O'zingni kamchiliklaringni borligini, o'zingni ayblaringni borligini ko'rayotgan bo'lsang, demaysan? Endi men qachon aksi yomon odam bo'laman desa, o'zingni hasanotlaringni, yaxshiliklarini ko'rishni boshladingmi? Ham tuz yaxshi bo'lib qoldingiz, misol o'tganligidan ko'ra bilmaman, bu qoldi, ana bo'lib qoldi. Moyishingizni tashladingiz. Faqat nimalaringiz ko'rinyapti? O'zingni hasanotlaringni ko'rishni boshlagan kuni yomon odamsan. Ko'p ilmni keragi yo'q. O'zingizni, aybingizni, nuqsoningizni ko'ryapsizmi? Demak, yaxshi odamsiz. Ayblaringiz emas, fazilatlaringizni ko'rishni boshladingizmi? Demak, yomon odamsiz. Bu shunaqa kasalki, tashqariga bilinmaydi. Shundaymi? U odamning ichkarida bo'ladigan kasal. Misol bir odam deylik ko'p gapirayotgan bo'lsa, yoki bo'lmasa qandaydir kiyimini tozaligiga e'tibor bermayotgan, bo'lsa, yoki g'ibbat qilayotgan bo'lsa, tashqariga ko'rinadida, tashqarida birodarlar nima qiladi? Ey deydi, ko'p gapirma deydi, kiyimini tozaroq tut deydi, o'zingni yusha deydi. Tashqarida bu ayb ko'rinadigan bo'lganda birodarlarimiz bo'lardi atrofimizda bizga nasihat qilib, bu aybimizni nima qilardi? Yo'q bo'lishiga yordam berardi. Endi musibat nimada? Musibat bu kasalni hech kim bilmaydi. U qayerda bo'lar ekan?
Ko'rmayapsizmi Abdulloh ibn Mutarrif nima deyapti? Uxlab qolib pushayman o'lganim yaxshi deb kunduzi davomli yurgandan ko'ra deydi. Ana shunday zikr qilinadi. Banu Isroildan bo'lgan bir yigit tarki dunyo qilib toqqa chiqib ketibdi. Tarki dunyo qildi-da mana shu ma'siyatga gunohga botgan dunyoda turmay shuni qiynasam ham ibodatda taqvoda yashab toqqa chiqib ketganda ana shu qavmning oqsoqollari bu yigitni qaytaraylik bu yo'lidan, bu qilgan ishi yaxshi emas deb 3 ta oqsoqol chiqdi. Chiqib hali yigitni tog'dan topishdi, ana shu darvishona hayot kechiryapti. Bolam, sen bu yo'ldan qaytgin. Bu yo'l qiyin. Biz sinab ko'rganmiz, chidashli iloji yo'q. Sabring yetmaydi. Deganda hali bola shunday javob berar ekanki, qiyomat kunida Alloh taoloning huzurida turishlik bundan ko'ra og'irroq deydi. Haqiqatda qiyomatda dahshati bilan dunyoda mashaqqatini solishtiradigan bo'lsa, hech narsa emas dunyodagi. Juda bir chiroyli javob berdi. Haliga birinchi gapni gapirgan oqsoqol hozir shunday yumilib qoldi. Siz dunyoda qiyin bo'lishidan qo'rqyapsiz menga. Men oxiratdagidan qo'rqyapman. Dunyodagisiga chidayman, qiyomatdagisiga oson bo'lishi uchun dedi. Indamay qoldi. Ikkinchi oqsoqol aytdi: "Bolam, sen qarindosh urug'laringni tashab chiqib ketib, bu yerda yashaganingdan ko'ra ularni ichida yashab, ularni rozi qilib yashaganing yaxshi emasmi?" desa Halib bola aytadiki: "Yamaki deydi, agar men Allohni rozi qilib olsam, bandalarni ham mendan nima qilib qo'yadi?" O'zi banda bandadan rozi bo'ladimi? Bu insonlarda irdon nas g'oyatun la tudro. Hech qachon insonni inson rozi qilishi mumkin emas. Bu xayol bu, yetib bo'lmaydigan orzu bu. Bola otasidan minnatdor bo'lmaydi-yu. Biroq-biroqdan minnatdor bo'lsinmi? O'shuncha odamlarni rozi qilaman deyotgan odam bu sarobni qo'lab yurgan, merajni qo'lab yurgan odam bo'ladi. Alloh rozi qilsin, hadislarda keladi. O'zi bilan Allohning o'rtasidagi pardani bir inson ko'tarsa, ya'ni aloqasini to'g'rilasa Allohning o'zini. Alloh bu insonni boshqa odamlar bilan o'rtasidagi pardani aloqasini nima qilib qo'yadi? To'g'rilab qo'yadi. Siz odamlarga yaxshilik qilgan paytingizda Allohni o'ylab qilgan bo'lsangiz, ulardan sizga yaxshilik qaytmaganda xafa bo'lmaysiz ulardan. Odam bo'lam emas ekansan. Shuncha yaxshilik ko'rding, menga kerak bo'lganda yordamingni ayading. Demak, siz yordamni nima qilgan edingiz? Shuncha qildim bilmadi. Bilmaydi-da. Chunki odam bolasi odamdan rozi bo'lmaydi. Agar Alloh uchun qilgan bo'lganingizda la nuridu minkum jazaan va la shukura. Biz sizlarni Allohning roziligi uchun taomlantiramiz, sizlardan mukofotni yoki rahmat minnatdorchilikni kutmaymiz deydi. Alloh rozi qoladi, qolgan odamlarni ham Alloh mendan nima qilib qo'yadi? Rozi qilib qo'yadi. Ikkinchi oqsoqol ham chiroyli javob bo'ldi. Qaytarish amaliyoti bu fikridan. Uchinchi oqsoqol aytdiki, "Bolam" dedi. "Mayli" dedi. "Dunyodagi shu mashaqqatga chidarsan" dedi. "Mayli, odamlar deb Alloh seni rozi qilar, lekin bitta kasal bor qalbingda" dedi. "Mana, mendan burungilar qila olmagan ishni qilib qo'yibman. Demak, men boshqalardan ko'ra bari zo'r ekanman" degan qalbingda ujub, kervozlik degan kasal urib o'tib qoladi dedi. Nima deb javob berdingizlar bu odam? 3 ta oqsoqolga. Uchinchisiga ham javob berib jo'natib yuboradi. Nima deb javob berdik? Biz qilomadik deb aytishdi-da, biz ham qilib ko'rganmiz bu iloji yo'q, qiyin narsa desa qilib qo'ydi. Chida beryapti. O'shunaqa qilib qo'yganingdan keyin matinda xotirjamman, hech kim mana deylik, bir odam bir domlaga kelgan ekan. Kelib zakot pulini bermaslik yo'lini qidirgan ekan. Juda katta miqdordagi pul bo'lgan u 3 marta 4 marta kelganda ham oxiri bo'lmaganda, eskina paloncha 1000 dollar deb chiqib ketgan ekan. Buni eshitasiz-da, ha, odamlar berishi qiyin ekan zakot ko'payib ketgandan keyin. Mana men undan ko'proq pulni ham berib yordim, demak men zo'r odam ekanman degan narsa o'zingizga o'zi shayton nima qiladi? Tuydab turadi shu narsani qalbimizga. Mana bu yigitga aytdiki, hech kim qila olmaydigan ishni qildim deb o'zingdan o'zing xotirjam bo'lib qolasan deganda yigit javob beradi: "Amaki" deydi. Diqqat qilinglar. Agar inson o'zini kimligini va Robbisi kimligini tanisa, hech qachon ujubga, kervozlikka berilmaydi deydi. Inson qachon o'zidan ketib qolar ekan, o'zini kimligini, Robbisi kimligini esdan chiqarib qo'ygandan keyin. Falyanzuril insanu mimma xuliq, xuliqo mimma indafiq, yaxruju min bayni sulbi va taroyib.
Inson nimadan yaralganiga qaramaydimi dedi Alloh taolo. Axir u ko'krak qafasidan, umurtqa pog'onalaridan otilib chiqqan suvni yaratdi, yaratmadimi dedi. Ya ayyuhal insanu ma ghorraka bi robbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Ey inson, seni karim bo'lgan Parvardigoringa itoat etishdan nima to'siyapti? Ulamolardan biri aytadi. Ey inson, nimaga kelasan axir sen? Siydi yo'lidan bir marta uyoqqa, siydi yo'lidan bir marta buyoqqa chiqqan bir maxluq bo'lsang. Inson o'zini kimligini esdan chiqarib qo'yganda, inakin o'ziga o'zi baho berishni boshlar ekan, davomli bo'lib qolar ekan o'zida. Boshqa olim aytadi, ey odam bolasi, nimanga kelasan? Asling najosat, materialing. Qorning to'ldir najosat. Ettaga qabrga qo'yilganda to'ldir najosat bo'lasan. Nimanga kelasan? Najosatda nutfa iflosroqmi yoki siydi tomchisimi? Yetib bordimi? Agar siydidan bir tomchi kiyimizga tegsa, yuvib olib o'qib ketaverasiz namozingizni. Lekin bir tomchi nutfa tegsa nima qilish kerak? G'usl qilish kerak. Bu yigit aytayaptiki, inson o'zini kimligini esdan chiqarmasa, hech qachon o'ziga nima qilmaydi? Baho bermaydi. Mana endi mana shunaqa kasal bor ekan. 15 minut bo'ldimi? Mana shunda kasal bor ekan. Endi uni dorisi nima? Bu qalbi kasalligi, bu ko'rinmaydi birodarlar. Musibat shunda. Ko'ringanda aytadi bir-birimizga, "Ey sen ko'p gapiryapsan, ey kiyiming toza tut, ey ko'p boshqa qilma" deb. Bu ichimizda buni o'zimiz tuzatishimiz kerak. Alloh tavfiq bersin. Bir kishi aytadi, inson o'zidagi ujubni, o'zidagi chervozlikni o'ziga baho berishiga tuzatmoqchi bo'lsa, to'tta narsaga e'tibor bersin deydi. Mana diqqat qilasizlar. Ayyarot tawfiq minallohi ta'ala fa idza ra'a at-tawfiq minallohi ta'ala fa innahu yashtaghilu bishukr va la yajibu bi nafsihi. Ayyazuru an-na'ma allati an'ama Allahu biha alayhi fa idza nazara fi na'mayhi ishtaghala bishukri alayha va ishtaghala istaqalla 'amaluhu va la yajibu. Mana sizda bir sifat bor. Pulingiz bor qo'lingizda. Shu pul bilan kerilyapsiz. Siz qarang, bu pul kimniki o'zi? Birinchi e'tibor bering, sizdagi bor narsa, sizni keltirayotgan, sizni gupurtirib yuborayotgan narsa kimniki o'zi bu? O'zimiznikimi? Bu pulni kim berdi? Alloh berdimi? Qanday qilib Allohdan narsasiga siz kerilasiz? Tasavvur qiling, birovning 1000 oyga boshlasiga siz kerilmaysiz u. Xuddi birov degan oxatiga sizni qoningiz to'ymagandek. To'g'rimi? Birov chiroyli qilib Qur'on o'qib bersa, a siz kerilmaysiz, siz o'qmadingiz uni. U qora o'qidi uni. Sizni pulingiz boshqalardan gupurtirayotgan bo'lsa, mashinangiz chiroyliligi boshqalardan ishlayotgan bo'lsa, qarang, bu mashina kimniki o'zi aslida? Allohnikimi? Agar bu ne'mat Allohligini eslasangiz, sizga vaqtincha berilganligini eslasangiz, shunga shukr keltirish kerakingizda kerilmaysiz. Sizniki emas-da u. Yo siznikimi? Ikkinchisi, shu pulingizni xayriyatga sarf qildingiz. Yoki shu mashinangiz bilan odamlarning xizmatini qildingiz. Hech kim qilmadi, mana tekosi bolalar tashab qo'ymadi oshnam atirga. Men Mercedes bo'lsa ham, benzin ko'pchisam nima qildim? Va tashab qo'ysa bo'ladi nima tekosi bolalar? Benzin rasvot ozroq, lekin men Mercedes bo'lsa nima qildim? Tashab qo'ydim, tushib kelyapti, o'zimga o'zim baho berib kelaman. Mana hech kim qilmagan ishni nima qildim? Men qilib qo'ydim. Shunda ikkinchi dorishga tushsin. Shu ishni qilishlikni Alloh sizga berdi tavfiqini. Agar siz qilmaganingizda boshqacha tashab qo'yardi ekan, lekin shu savobni olishlikni imkoniyatni kimga berdi? Sizga berdimi? Bugun Mercedesda chiqib ketishi bor edi ekan mashina jo'rayizi. Siz olib chiqmasangiz nariga Mercedes bora olmaqlardi. Uni siz olib chiqib tashamadingiz. Alloh sizga izn beruvdiyne bo'ldi. Nimaga kerilasiz? Uchinchi dorisi. Xo'p, tashab tushdingiz. Allohdan ham dedingiz. Allohning mashinasi ham dedingiz. Alloh tavfiq ham berdi dedingiz. Bir ikkisi bo'ldi. Uchinchisi turibdi. Hali qabul qilamanki buni Alloh. Hajga borib keldik, Qur'on o'qiyapmiz, taravo o'qiyapmiz, mana akalar roza tutyapmiz. Hali savollar bu. Wa amma man utiya kitobahu bi yaminihi fa yaqul ha umqra'u kitabiya. Biz xursandchiligimiz bir mahal bo'ladi akalar. Kitobimizni o'ng qo'limizda olganimizdan keyin xursand bo'lishga haqqimiz bor. Ungacha xursand bo'lishga hech qanaqa sabab, povut yo'q.
Çünkü yapıyoruz o bana. Banu Sural'dan bittiyse 70 yıl ibadet kıldı. Aki ülke amanat boyunca sinisini verildi, onu zina akıllı öldürüp koydu. Zor ibadet han boyunca rahip, şeytan geldi de, menge iman getirsen, seni kutkarıp kalemden doğdu. Senge iman getirmen doğdu. Kala inni bariyum minke, inni ahafullahi rabbil alemin. Vesela avarıp durup ölümge. Şu yette kafir kıldı şeytan, men seninden pahmen, menem Allah'dan korkan. Şunu da sürüp koydu. 70 yıl kıyken ibadet kakak etti. Üçüncü için bu okuyken namazımız, bu okuyken takvayımız hala havadır ekeler. Kabul buladı mı ya ki? Bu muydu mu? Neşte oldu darısı? Neşte oldu? Üçte oldu. Yüksüremeyler. Ve tortuncusu? Bana yine bir de soval. Maşini anladı ikiyken. Bu maşinanın yaşlılıkta yol verildiğinde tavfik yemek iken Allah'a dikirken. Kabul kılıç Allah'a dikirken. Bizde ne mi var onda? Şimdi bizdeki. Var mı buranın arsa? Buranın arsamız var mı? Şahsen özümüzdeki. Közde Allah'a vergen. Pulda Allah'a vergen. İhtiyar diyem Allah'a vergen. Bu ama başka ne var bizdeki? Şahsen bizdeki. Mesela bana Allah'a vergen. Bana niye Allah'a vergen? Halk diyem Allah'a vergen. Akıl diyem Allah'a vergen. Hareket diyem Allah'a vermese bu muydu? Bitti iş var. Şahsen bizdeki. Bu günahımız. Günah da Allah'a vermeydi. Biz özümüz kılamız onu. Hop. Bizdeki hem yok Allah'dakiyken, bizdeki nesabına keriliş mümkün masakken, nememiz bizdikiyken? Ha, keriler, şu günahımızdan kerileli eğer keriliş olsa. İnsan, ana şu kerilişliği deyken kesal yok oluşu geçiyor, karasın da, özünü kıyken günahıdan başka hemen sana Allah'a vergen. İhtiyar diyen, akıl diyen, savab diyen, başka ne? Bıttı. Ben manika yaman adam ben, ben manika bir hunik pelleri, manika rasulah sıfatları vardı. Onu yaşıramıza, özümüzün hesabımızı yaşıramızı, Allah vergen hesabına özümüzün vakılamız yukarıya kötüremiz. Demek ki buradalar, eğer kalbimizde bana şimdi bir kervazlık, başkalarının özümüzün üstünü tutuşluyor, başkalarından bala tutuşluyor, sipariş payda olayken olsa esimizden çıkmasın. Birinci doğrusu. Bizi kerildirirken bu pulumuz, bu ilmimiz, bu maşinamız Allah'ınki. Bu buradın hesabıya kerilmemeydi. İkincisi, eğer şu kolumuzda gene sen yaşlılıkça sarpılıp durup, kerilirken olsak, Allah yol beri o değil, niye kılıyoruz bunu yakşılıkça? Üçüncüsü, ha bu kıyan yakşılıkınızı Allah hala kabul kıldı mı, kılmadı mı? Bu saval bu. Dördüncüsü, günah bizdeki. Eğer kirliş mümkün olsa, kirliyle şu günahımızdan kirlilemiz. Ama Suluk Rahmetullah kal, kefe bil mar'i ilmen en yakşallah ve kefe bil mar'i cehlen en yücibi amelihi. Bir adamda Allah'ta tanıtılırken bir ilmi buldu mu? Şu en katta ilim şu. Allah'ta tanıttı mı? Yeterdi şu ilim. Yani bir adam özüge bahar